begin. Obzor qilmoqchi bo'lgan joy, o ana Perekrostka. Qotda Nurafshon shahar qurilyapti u yoq. O ana domla Nurafshon shahar qotda masjidlar kirganda mana mana shu to'g'ridagi joyni reklama qilaman sizlarga. 20 sotka. Assalomu alaykum ahli YouTube. O'zbegim uylarini ashaddiy muxlislari va Andijonli yoki Qashqadaryoli akalar hammalarga assalomu alaykum Toshkentdan yaqinlarim sog' bo'linglar. Avvalambor hamma yaqinlarimiz, obunachilarimiz meni ko'rayotganlar kanalimizga obuna bo'lib like bosayotganlarni Alloh rozi bo'lmasdan jonini olmasin. Sizlarga jannati amallarning egasi bo'lib yashab o'tishingizni ravo ko'raman. Yaqinlarim, sizlarga bugun Toshkent viloyati O'rta Chirchiq, ana Qorasuv, To'ytepa deydi-yu. O'sha joydan Navro'z mahallasi Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq shundoq Tashmoriyga ketaverishda, u ana Perekrostka turibdi. Navro'z mahallasi mana yo'l yaqingina Toshkentdan 22 kilometr ekan, hozir yurib keldim. Balki 24 dir, 1-2 kilometrga adashayotgan bo'lsam, yana alda deyiladi deb turib olmanglar. Shu yerda mana uglovoyga joylashgan 20 sotilik joy hujjatlarimdan, kadastrlari bilan sotilyapti. Mana egasini o'zlari Sparkda yuribdilar. Bizani kanalimizda bilasizlar, o'rtakash emasmiz, makler emasmiz, kelib olib joyingizni sotib beramiz, kanalga qo'yib beramiz, oxiri mamuncha protsent chiqazib beras, demaymiz. Biz o'zimizda anaqamiz bor, o'sha taraf to'lovlar bor, arzimagangina, vobshe hozir skidga qilib tashaganmiz. Sizlar reklamalarga qo'ymoqchi bo'lsanglar, nobododa aytyapman, telefon nomerim 99 363 06 02, ismim Baxtiyor. Aloqaga chiqinglar. Qo'ni qo'shningizlar, yaqinlaringizlar, aka-ukalar reklama qilmoqchi bo'lsa, kimga sotay, qanaqa qilib sotaydimda nomerlarni dom prodayotsa, uy sotilyotir yozib qo'ygandan ko'ra undan effekt bo'lmayapti. Yoki u maklerga yalinib necha foiz beray deb yurganingdan ko'ra mana shu Baxtiyorbekka yetgan O'zbekim uylari zo'r bo'lyapti, paypodek sotib tashlayapti. Yana reklama qilib maqtab duvorsanglar, sizlarni ham poddeshkanglar bo'ladi. Obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obunani bosinglar. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq Navro'z mahallasidan 20 sotik joyga obzor qilyapman. Egasi bilan gaplashib ovozingizlar bo'ladi, narxini aytaman. Bir xil payt oxirida esimdan chiqib qolgan bo'lsa, aldadingiz deb yozib yuborish, ming bor uzr. Yana ekraniga ham yozib qo'yyapmiz narxini. Bu yerda narxini aytaman, mayli, sizlar uchun oldindan aytib ketaman. Narxi 120 ming devatlar, 20 sotik joyi, hujjatlari hammasi bor. Suv, gaz, svet, mana svet kelgan, gaz bir 50 metr nariyoda to'xtagan, suv ham o'sha yerda to'xtagan. Ichida kachalkalari bor. Olib qolinglar, kimdir xohlasanglar, balkim domga ham bartir qilib yuboradilar. Balkim kelib menga 2 sotikni soting, menga 3 sotikni soting deganlar bor. Mana 6 mingdan sotigi bo'yapti. Olib qolinglar. Uji bu joylar ham 8 ming 10 mingga chiqyapti. Savdolashsanglar yana arzonroq ham berib yuborishar. Bu savdolashni ham o'rganinglar. Bemalol joyi egasida endi gapiraveradi. Bemalol uni haqqi bor-da, qanaqa qilib unaqa demagin. Qimmat-ku, endi joyi egasi shunaqa deyotgandan keyin meni yo'q qimmat ekan, video qilmayman, yo'q u narxi aytmayman deyolmayman-da. Aytaman-da narxini, u yog'ini o'zingiz savdolashing deyman. Sizlarni ham foydalarni o'ylab gapirib ketyapman-ku, deyveradi narxi, sizlar ham qo'lini ushlab olib baraka qilinglar, savdolashinglar. Nobodo bir qismiga kelisholmasanglar, Baxtiyorbek ukam reklama qilgan ekansiz, tanishim deysiz, mana shunaqaga olib beringlar deb bundoq murosoyi madora deydi-yu. Shunaqani qilish kerak, savdolashish bu sunnat. Voy qimmat ekan deb qo'yib qo'yavermanglar. Ko'p bo'lyapti, 100 ming deydi 70 mingga berib yuborgan, 120 ming deydi 80 mingga berib yuborganlar. Ko'p bo'ladi. No, pulni ko'rsatsanglar qiziqib qoladi, to'g'ri tushuninglar. Oy ichkarini ko'rsataman. Teritoriyamizni ichiga kirib oldik. Uglovoyga joylashgan. Yerda 45 metrga 45 metr joy ekan. Obshi 20 sotik. Balkim kelib menga shu oldi tarafidan 5 sotikni soting deysizlarmi? Balkim bu yog'idan 3 sotikni soting deysizlarmi? Gaplashsanglar balkim bo'lar. Baribir kimdir sotib olib bo'tdi, uchastkalar qurib tashlaydi.
Hozir shunaqa epidemiya bo'lgan, mayda uchastkalar qurish 1,5-2 sotka. O'shanga yaqinlarim kimdir mol hol qilaman deyapti. Hammasini olsanglar bo'lar, baraka qilib. Balkim kelishib olsanglar bo'lar. Okey, menga bering, sotib olaman, maminchada pulini beraman. Maminchasini naqd beraman, maminchasini oymoy beraman deb balkim gaplashsanglar ham bo'lar. Mani nomerim reklama qilmoqchi bo'lsanglar yoki bu xizmat bo'lsa, ko'pchilik qanaqa topaman sizni deydiganlar. Telefon nomerim 99-363-06-02. Faqat bitta intimosim bor yaqinlarim. Kechasi bo'lsa ham qo'yveringlar, ko'taraman. Namoz vaqtida qilmanglar. Ko'tara olmayman, keyin ko'tarmas ekansiz, telefon qilsam ko'tarmayapsiz degan kommentariyalar kelyapti. Nima ko'tarmayman? Men kutib o'tiraman o'zi, kimdir telefon qilib qolarmikan, kimdir uyimni reklama qilib ber dermikan, kimdir uyimni sotib ber dermikan, kimdir uy ol ber dermikan deb biz kutib o'tiramiz. U bekitishi anaqasi yo'q, bitta men emas, shu reklamaga qo'yibotim, hammasi kutib o'tiradi. Lekin namoz vaqti mamlaka bo'lsa bezovki qo'yib qo'yamiz. Yoki narroda bo'ladi telefonimiz. Ko'tara olmay qolsak, men bor o'zi bir pasi sudit qilib urishib tashlash shart emas yaqinlarim. Mana joy. Mana egasi, pastdagi nomerli egasining nomeri. Bemalol aloqaga chiqib baraka qilinglar. Ob-havo hammasi zo'r. Shundan mana Tashmoriya keturishda birinchi perekrestkadan shunda o'ngga qayilasida 5-600 metrdan keyin mana yo'lga 100 metr, bog'cha, maktab hammasi 100-200 metrda ostanovka, mana kran o'tib ketyapti, ro'parasida ostanovka. Mashinalar bor, hozir Yandex'lar bor, hammasi bor, xudoga shukr. Yaqinlar, kommentariyalarim yoqqan bo'lsa, bir savol javoblaringiz bo'lsa, bir layklarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Yana poddeshkadaman. Like'lar sizga bo'lsin, omad didgollarga bir intimosim bor. Shu obunachilarimizni ko'payishiga sababchi bo'lib qolsangiz xursand bo'lamiz. Sog' bo'ling yaqinim.